Inson bolasidagi eng qimmat narsa nima? Iymoni. Jonidan kessa kechadi, molidan kessa kechadi, lekin mo'min odam iymonidan kechmaydi. Bu uchun eng aziz bo'lgan, qadrli bo'lgan narsani shunga bir osonlik bilanla kofirga chiqarib qo'ramizmi? Osonlik bilan kufr iymondan uni ajratib qo'ramizmi? Sen kimsan uni kofir deganida? Nima hujjat, nima haqqing bor sening? Sen hukm qilyapsan, palonchi kofir deb, palonchini gapi bilan hukm chiqaryapsan. Sen o'zing ko'rdingmi? Shu gapni gapirganini eshitdingmi? O'zini ixtiyori bilan aytdimikin shu gapni gapirgan bo'lsa ham? Yo birodar gapi bilan birodar kofir deysanda, o'zingni kofir bo'lishlikka ro'baro qilib qo'yasan birodar. Kofir degan aytayot olinglar. Chunki Imom Azam rahmatullohi alayh mana fiqhul akbarida aytadi: "Wala nukaffiru musliman bi dhanbi min az-zunub." Biron bir musulmonni dedi Imom Azam, biron bir gunoh tufayli kofir demaymiz. Garchi u gunohi katta bo'lsa ham kofir demaymiz, modomiki shu gunohni halol demasa bo'ldi. Bizning aqidamiz shunaqa. Namoz o'qimasa kofir demaymiz, bir xillarda tilidan osonlik bilan chiqib ketyapti.